Toshkent viloyat O'rta Chirchiq tuman hokimi To'ytepa shahri markazidagi avtomobil ehtiyot qismlari, oziq-ovqat va xalq xo'jaligi mollari bilan savdo qiladigan tadbirkorlarga do'konlarni zudlikda buzib olib ketishni buyurdi. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. To'ytepa shahri markazidagi avtomobil ehtiyot qismlari do'kondorlaridan birining ozodlikka aytishicha, soliq inspeksiyasi inspektorlari 14-apreldan boshlab ularning faoliyatini vaqtincha to'xtatgan. Biz ham faoliyatimizni to'xtatdik hozir. Biz sletlarimizni o'chirib tashladi 3-4 kun oldin kelib hammamizni. Bundan kelib ertalabdan bizlaring nalogdan qo'yib qo'ygan ishlattirmayapti. Bitta narsada aka, bizga ham joy bersa, uni o'shni qurib olib, keyin ko'chsak bo'ladi-yu, to'g'rimi? Haqqimiz bormi shunaqa so'rash, talab qilishga? Deydi tadbirkor. Uning aytishicha, hokimlik bu tadbirkorlarga boshqa joydan yer va'da qilgan, lekin u yer hali qurilish boshlashga tayyor emas. U joy hali balnitsamiz bor edi ko'zini, uni buzib hali ishlarini anoqa olib ketish bo'lmagan haligacha. Shuvasi bo'lib yotibdi, o'shdan joy beramiz deb turib olishdi. U joy hali bo'lganicha qancha vaqt oladi? Shuncha oy biz nima qilamiz, bola chaqa nima bilan boqamiz? Deydi tadbirkor. Ismi sir qolishini so'ragan boshqa bir tadbirkorning aytishicha, do'konni buzishni istamaganlarga zo'ravonlik qilinmoqda. Viloyat hokimligidan ishlayman degan bola, qop-qora bola kelib qo'rqitishyaptiki, hozir deydi yig'ishtirib ketmasalaring, bitta kranni olib kelamiz, ustiga tashlaymiz, anaqa PPS odamini chaqiramiz deydi, prokuraturadan odam keladi deydi, olib borib tiqib qo'yadi deydi. 40 ta odam, 40 ta do'konni ichida 3 tadan odam ishlaganda ham hozir 120 ta odam uyida bolalari och qoladigan otasi 1 yilda quriladi, 2 yilda quriladimi xudo biladi. Deydi tadbirkor. Uning aytishicha, buzilishga tushgan do'konlar uchun tovon puli to'lashdan hokimlik bosh tortyapti. Toshkent viloyati arxitektura va qurilish boshqarmasining To'ytepa tumanidagi vakili Ramazon Shomurodov ozodlik bilan suhbatda do'konlar shoshilinch buzilayotganini tan oldi va bu ishlar viloyat hokimligining To'ytepa shahriga ko'chirish sababli bo'layotganini aytdi. Bitta biz operativni hamma masalasini hal qilib beryapmiz. Masalan, o'sha do'kon egalariga aytdik, variant dedik bizga. Pulilarni beramiz, joylarni ko'rsatamiz, qurilish material, yaroqli materiallarni o'zingizlar olib ketasizlar, bizga kerak emas hokimiyatga. И давайте qilaylik dedik. Ular xo'p dedi va ikkinchi varianti ham aytishdi. A bizaga do'konni kattaroq qilib bersanglarchi. Masalan, bittasida 10 kvadrat metr do'kon bo'lsa, biz 2 barobar qilib 20 kvadrat metr qilib beramiz. Pulini o'rniga. Bizda hozir To'ytepa tumani o'sha Bektemir postidan boshlab to To'ytepagacha 20 km joyimiz bor. 521 bittaga yaqin bino qurildi, yangi. Ko'pchiligi arendaga beramiz, boshqa qilamiz. 2-3 oy 2-3 oy arendasini masalan berib tursa hech narsa qilmaydi, aka bu bundayda iltimos bo'ladi, bir-birimizni tushunib ana qilsak bo'ladi-ku. Dedi Ramazon Shomurodov.